عليكم. وعليكم السلام. مين تشيز ممكن؟ تبشر على المعديس. باي نماجة؟ وز إندا أتردمكو؟ هب بركة تبكر خاقة أترديس. خاقة؟ وارقة جيم أترد. مانا أولدقو أترش كيري. أولدقو. Kamera bormi? Qani ketdik, mana yana ishtirokchilarimiz kelyapti. Bularga ham savol berib ko'ramiz. Qanaqa shart? Assalomu alaykum, aka to'xtang. Sizga bitta shartim bor. Bitta o'yin o'ynaymiz. Qarach shartim. Sizga 100 dollar kerakmi? Kerak. 100 dollar kerak bo'lsa, sevgan qizingizdan voz kechishingiz kerak. Tanlang. Yoki sevgan qizingiz, yoki 100 dollar. Alo, Shahlo. Menga boshqa qo'ng'iroq qilmagan, oramiz ochiq, tushundingmi? Bo'pti. Rahmat. Ye, to'xtang aka, bu yoq kim unda? Bu xotinim. Yur, onasi, tez-tez yur. Menga qara, dugonajon, aytgancha. Bir gap eshitdim, ering bilan ajrashibsanmi? Ha, ajrashdim. Voy, tinchlikmi? Nimaga tuppa-tuz yashab yuruvdinglar-ku? Qaragin. İçadigan, chekadigan, kamida uradigan odam bilan yasharmiding? Yo'g'i, hech ham unaqa odam bilan yashamasdim, men chida olmasdim. U ham chida olmadi. Nima qilsin, baraka topkir? Bro, mashinasining balonini nima tekshirsin? Hozir militsiya chaqirib, militsiya berib olaman. Hey, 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 aka. Yo, aka, bu o'zim mashinam, o'zim mashinam, aka. Endi seni shu gapingga ishonadi deb o'ylayapsanmi, a? Sanlar teshib ketasanlar-da mashina qilib, bro, mashinasini. Yo'q, aka, mana ishonmasangiz, mana hujjati bor, mana ko'ring, mana pravamga qarab, mana. Nomerini ko'ring, ishonmasangiz, a? O'zim mashinam, a? Ha. Nega unaqa edi, aka, o'zingiz mashinangiz balonini teshmoqchisiz? Yo, haligi, nima deydi? Bir haftaga safar ketayotgandim, xizmat safari. Kelinizni mashinani tashlab ketingmi, haydab yuring deyapti-da. Unda o'ylab qarasam, bundan ko'ra kelin mashinani haydagandan ko'ra balonni almashtirgan menga arzonroq tushar ekan. Shunda. Молодец, молодец. Xotin qo'yilmisan? Mayk Taysonni qara. Nechta jangirichi 20 sekund ichida yengar ekan hammasini. Ko'p kim jangar. Sizga o'xshabdi. Mashinada kim bilan sarib yurgan ekan. Uygami ekan. Ben aka. Oo, qaravering. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelinglar, kelinglar. Aka, biz hokimiyatdanmiz. Hokimiyatdan temir daftardagilarga produkta beryapmiz. Temir daftarda bor ekansiz, to'g'rimi? Ha, ayollar daftarida ham bormi? Ha, ularda ham. Shunga sizga hokimiyatdan produkt olib keldik-da. Shunga olib qolasizmi degandik. Oo, zo'r bo'pti. Ey, aka, o'z bilasiz, rasmiyatchilik. O'z to'g'ri tushunasiz, hokimiyatda dokument ishlari, boshqa rasmga tushish, rasmdek, bitta rasmga tushib olaylik, yo'q demang. Hop, o'z bilasiz-ku, ko'rsatish kerak. Rasmga boring. Hozir, yigit, shoshmay tur, bir minut. Hozir, yigitlar, hozir, bir minut. Bo'ldi, o'g'lim. Ye, bolalar uzra kuttirib qo'ymadimmi? Yo'q, qo'ymadinglarmi? Qani endicha, bu o'ting. Ha, o't. Naqqa tusha. Sen ne turibsan? Olmaysan rasmga, ha? Ol, ana. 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 Bo'ldi endi, ana. Rahmat. Yigitlar, rahmat. Bo'ldi, borsanglar bo'ladi. Rahmat. Sog' bo'linglar, rahmat.
Ona canısı. Bir çare yetimkeli bağırınızı almayınsınız mı? Olamam. Oh, rahmet. Ben kere kızım, böyle sen kırıp cayın yiyatken hop mu? Ertelik şu kuklayın abi derim. Bak, bak ona kızım. Rahmet, ona canısı rahmet. Çakırtırıpsız, oramız açıp bu kendi şekilli. Nemeden gel boşlasam mıken, bilmeyip ben de anı tuğulgen kuringe habergen telefonum var diyor. Şana kaytara versin diyordum de kredi koygen ben. Bana, gitar manindi? Yok, anı üzgün müyem, o kaytara versin, 8. mertki vergenim var ki. Mana balki ketarman. İyi, mana o sumkani ham men olib berganman shekilli, ha, men olib bergan sumka ekan bu. Endi balki ketarman. Shoshmanman-da. Yo, mana o krossovkani ham men olib berganman-ku. Assalomu alaykum. Kechirasiz. Assalomu alaykum. To'xtang, bir daqiqa. Ha? Sizda bir ikkita savolimiz bor-da? Aha. Televizorga olsam? Ha, televizorga olamiz. Erkak bilan ayol teng huquqli bo'lish tarafdormisiz yo qarshimisiz? Men albatta teng huquqli bo'lish tarafdoriman. Oyi, salom. Oyi, sizni yaxshi ko'raman. Nimaga? Nima uchun? Nimaga, nimaga? Xotinimga bo'ysunib yashash jonimga tegdi. Shunga. The Bluetooth device is connected successfully. Power off. Hop, men qara. Mana turmush ham qurdik. Mani 3ta shartim bor. Shuni oldin aytib qo'yishim shartda. Keyin aytmadingiz, boshqa edi, demda arazlab yurib, ha, tushundingmi, unaqa narsalar yomon ko'raman. Endi birinchisi, bizani har dushanba qo'shnilar bilan oshimiz bor-da. Unga borishim shart. Uyda kimdir och qoldimi, to'q qoldimi, kimdir bormi, yo'qmi, menga farqi yo'q. Men borishim shart, tushundingmi? Ikkinchi shartim, biz har payshanba sinfdoshlar bilan baliq oviga boramiz. Baliq bo'ladimi, yo'qmi, issiqmi, yomg'irmi, qormi farqi yo'q. Tushundingmi? Borishimiz shart. Xo'p. Endi 3-chi shartim bor. Xo'p, shartli bo'lgan bo'lsa 3-chi shart shuki, biz kursdoshlar bilan har yakshanba kuni chorvoqda toqqa lola tergani boramiz. Lola bo'ladimi, lola yo'qmi, yomg'irmi, qormi uni menga farqi yo'q. Tushundingmi? Endi siz meni yaxshilab eshiting. Bugundan boshlab shu xonadonga kelin bo'ldim. Ota-onangizga xizmatida bo'laman. Osh-ovqatini qilaman, kirchirini yuvaman. Ularga shirindan shakar nabiralar olib kelishim kerak. Siz uyda bo'lasizmi, yo'qmi? Menga ham farqi yo'q. Поздравляю, Эван.
спасибо, Сюзан. Я взволнован этим. Коч, коч, хатын. Кизе көрүшкөн кулмун саны. Но я сделаю всё возможное. Я должен сказать, что постараюсь. Адасы. Эмне дейсен? Знаете, мага устун оргетти. Вы берёте трудолюбивых. Мага? Добавляете немного. Озе бидир-бидир болсын. Икти тили өргөн, мага сен бошумду катылмакчысын? Bormi? Kamera yonimi? Qani mana ketdik. Hozir mana bitta ishtirokchimiz kelyapti. Savol berib ko'ramiz. Qanaqa javobi qanaqa bo'ladi. Assalomu alaykum. Sizga bitta savolimiz bor edi, maylimi? Mayli. Erkak kishidan eng qimmat olgan sovg'angiz nima? Shaharning ko'p markazidan 2 xonali uy. Voy, bu to'g'ri kuningizga berganmi deyman-a? Yo'q, uni ham erim bilan ajrashayotganimizda sud undirib bergan. Qaragin qizim, eng qiyin kasb uy bekasi. Oylik yo'q, dam olish kunlari yo'q, ishdan ertaroq ketish yo'q, ish qurg'ur tugamaydi. Lekinchi, hamma u ishlamaydi, uyda o'tiradi deb aytadi. Bor, adan keldi, eshikni och. Assalomu alaykum. Ha? Qattedingiz? Yarim kechasi. Uyim bor, oilam bor deb o'ylamaysiz. Namuncha? Adajonisi. Chumolida tinmaysiz. Bizani o'ylab yarim kechasi ham ishlaysiz. Adasi. Chuchvar tugib qo'ygandim. Hozir. Hozir tayyor qilaman. Shu desang, dugonajon, yo'qlarga qarshi kurash boshladim. Ancha-muncha ozmoqchiman. Yo'q, ko'rinib turibdi. Ancha-muncha yo'qlarni asir olishga ham ulguribsan. Talibu ilm ustozidan so'radi. Ustoz, ustoz. Men bir narsani tushunmayapman. Xo'sh, nega men 12 yildan beri o'qishga kira olmayapman, ustoz? Piru Komil javob qildi. Siz, xo'sh. Siz ertalab tongda quyosh nurlaridan to'yib-to'yib nafas olganmisiz? Albatta, ustoz, albatta. Siz ko'klam bahorda maysalarni shivir-shivir ovozini mazza qilib eshitganmisiz? Albatta, ustoz, albatta. Siz go'zal ayolning ko'ksiga bosh qo'yib, uning yurak tovushlaridan men sizni sevaman, men sizni sevaman degan ovozlarni eshitganmisiz? Albatta, ustoz, deyarli har kuni, ustoz. Yep. Padaringa la'nat. Shuncha narsa bilan band bo'lganingdan keyin kanishda o'qishga kira olmaysan-da. Voy dadasi, ketyapsizmi? To'xtab turing, sizga munajjimlar bashoratini o'qib beraman. Yo'q, shart emas. Yo'q, to'xtab turing. Qo'y burji vakillari shu haftada uzoq safarga yo'l olar ekanda. Voy. Tushunmadim. Qayerga ketyapsiz? Men qaytdan bilaman. Bular-ku safarga jo'natayotgan. Unda nima ekingiz? Ay, ishga boraman, baraka topgur. Va u yerda uzoq kutgan muhabbatingizni uchratasiz. Tushunmadim. Qayerga ketyapsiz? Hech qayerga bormaysiz. Endi munajimlar bashorat qilib qo'yibdi-ku, ular bilan o'ynashib bo'lmaydi. Bormasam bo'lmaydi, xotin. To'g'ri-chun.
baraka topkur. Ha? Hey, plastikamdagi pullar qani? Nima qilding bularni? Qo'shimcha xizmatlarga to'ladim. Qanaqa qo'shimcha xizmat? Oshpazga to'ladim. Bog'bonga to'ladim. Inagiga to'ladim. Men qara, men qara, bizda unaqa ishchilar yo'q-ku, qatdan oldingmi ular ishchilarni? Nima? Unda men kimman? Adası. Oğul. Bir gün gelip manyan taşak geçişiz mümkün mü? Bu ne dediğin hatun? İçişi taşı olmasam, çakışı taşı olmasam sana kan da taşak geçeyim ha hatun? Bunun ne alakası var mıydı? Bunun alakası vardı. Çünkü zararlı narsaları taşı olmaktan ki sana kan da taşak geçeyim ha. Talibu ilim ustozidan so'radi. Ustoz, nega bu xorazlar tong otmasdan turib qichqiradi? Piru Komil javob qildi. Chunki butun tovuqlar uyqongach xorazlarning dami chiqmay qoladi. Listen to me now. Hazır, bir dakika. Telefonu yok akan ku. Ben telefonunu kaytattım ona. Telefonuma anlatayım ana. Onu, aç. Aç. Kaytattım bu şubu. Yeni yan bir şartım. Yok, ana ki şartım buladı sana. Kameraya kalbimi sıkıntı. Yok, yok. Bana yakaladın ki. Ortaya oturuş gibi, aldı oturuş gibi, aldı dedim ki. Bunlar kıl değil mi? Kanadın mı? Kızdan bak, bir adam. Bir adam. Bir adam. Bir adam. Bir adam. Rulli korkundu. Rulli korkundu. Hayran buldum. Bir adam uzun kola. Kaç bir fark var.